Assalomu alaykum. Sportsuzda Super Liga tur sarhisobi. FIFA kunlari yakunlanib, O'zbekiston Super Ligasi yana qaytdi. Startdayoq o'zining qizg'in pallasiga kirib ulgurgan chempionatimizning 4-chi turi kutilgan va kutilmagan natijalarga bisyor bo'ldi. Turni Surxon va Buxoro jamoalari o'rtasidagi uchrashuv ochib berdi. Allaqachon Toshkent jamoasiga aylanib ulgurgan termizliklar Pro Ligadan chiqqan 3-chi jamoaga qarshi kechgan bahsda ham mag'lubiyatga uchramadi. Aksincha, ishonchli hisobda g'alaba qozondi. Bahs yuqori tempda start oldi. Birinchi bo'limda darvozabonlarning ishonchli o'yini sababli hisob ochilmadi. 2-45 daqiqalik boshda Surxon legioneri Silvanus Nimeli kutilmaganda jarima maydoni tashqarisidan kuchli zarba yo'llab, uchar turponlarni hisobda oldinga olib chiqdi. O'tkazib yuborilgan goldan so'ng buxoroliklar bor e'tiborini hujumlarga qaratdi, ammo shu kuni ulardan omad yuz o'girgandi. Uchrashuvning 74-chi daqiqasida Buxoro yanada qiyin vaziyatga tushib qoldi. Zaxiradan o'yinga qo'shilganiga hech qancha bo'lmagan Rozumboy Ahmedov raqibini urgani uchun hakam tomonidan qizil kartochka bilan jazolandi. O'sha kuni maydonda futbol emas, balki MMA bo'ldi desam ham adashmagan bo'laman. Ahmedovning chetlatilishidan 5 daqiqa o'tar o'tmas Surxon futbolchisi Zidan avlodi Tamirlan Jamaluddinov raqibning provokatsiyasiga uchib kalla qo'ydi va o'yinni erta tark etishga majbur bo'ldi. 88-chi daqiqada Termiz klubining kam sonli hujumlaridan yana biri chiroyli gol bilan yakunlandi. Humoyun Sherbutayev pushka zarbasi bilan sobiq klubini jazoladi. Shu tariqa bellashuv Surxonning ishonchli g'alabasi bilan yakunlandi. Ushbu mag'lubiyat Buxorodagi yangi davrni boshlab berdi. Aynan shu bellashuvdan so'ng hakim Fuzaylovning iste'fosi e'lon qilindi. Ortidan Ulug'bek Baqoyev bosh murabbiy sifatida tanishtirildi. Kunning 2-chi uchrashuvi Farg'onada kechdi. Gollarga boy kechgan bellashuvda jamoalar 2-2 hisobida jangovar durangga imzo chekdi. Muxlislar bilan to'la istiqlolda farg'onaliklar g'alabasini ko'pchilik taxmin qilgandi, lekin Mirjalol Qosimov shogirdlari vodiyga sayohat uchun bormaganini isbotladi. Bellashuvni mehmonlar faolroq boshladi va 15-chi daqiqaga kelib bu tabloda o'z tasdig'ini topdi. Burchak to'pidan keyin Konchilar legioneri Martin Buake hisobni ochdi. O'tkazib yuborilgan tezkor gol Neftchi futbolchilarini uyg'onishga majbur qildi. Ketma-ket hujumlardan keyin 30-chi daqiqada yo'lbarslar ham standart vaziyatdan unumli foydalandi. Burchakdan uzatilgan to'pni Larin boshi bilan darvozaga joylab qo'ydi. Valijon Rahimov bu golni eng qulay rakursdan tomosha qildi, ammo xursandchilik uzoqqa cho'zilmadi. 39-chi daqiqada Gadoyevning yuvelir pasidan keyin G'iyosov ohista zarba yo'llab, yana Okemkini oldinga olib chiqdi. Ilk taymni olmaliqliklar g'alaba bilan yakunladi. 2-chi bo'limda ham jamoalar ochiq futbol taklif qildi. 66-chi daqiqada Nurullo To'xtasinov o'z uslubida jarima maydoni tashqarisidan kuchli va aniq zarba yo'llab, muvozanatni tikladi. 73-chi daqiqada burchak to'pidan keyin mehmonlar himoyachisi Sardor Rahmonovga nisbatan raqib darvozaboni Akbar To'rayev ochiqchasiga qo'pollik ishlatdi. Bosh hakam vaziyatni vardagilar bilan muhokama qilib, penalti yo'q ekanligini ta'kidladi. Ammo qanday qilib? Sababi to'p Rahmonovga yetib kelguniga qadar Xurshid G'iyosov Neftchi futbolchisiga nisbatan qoida buzgan edi. Qolgan daqiqalarda tomonlar qancha harakat qilmasin, to'p darvozalarga kirishni xohlamadi. Nasab hamon o'ziga kelmagan ko'rinadi. Navoiyda Qizilqum mehmoni bo'lgan ajdarlar arang mag'lubiyatdan qutulib qoldi. Bu uchrashuvda qarshiliklarning realizatsiyada oqsash kasali yana tutib qoldi. 27-chi daqiqada Suhrob Nurullayev jarima maydoniga chiroyli tarzda kirib bordi va yiqildi. Barchasini ko'rib turgan hakam Suhrobning o'ziga simulyatsiya uchun sariq kartochka ko'rsatdi. 53-chi daqiqada Eshmurodovni osonlikcha ortda qoldirgan Islom Kenjaboyev qadrdon jamoasini jazoladi. Chiroyli gol urishiga qaramay, Islom uni ajdarlarga bo'lgan hurmati sababli nishonlamadi. O'tkazib yuborilgan to'p Ro'ziqul Berdiyevning ustidan quyib yuborilgan muzdek suvdek bo'ldi chog'i, jarohat sababli mavsum startini o'tkazib yuborgan Limani ham maydonga tushirishga to'g'ri keldi. Jamoa to'liq tarkib bilan hujumga o'ta boshladi. 10 kishi bo'lib himoyalangan Qizilqum o'z omadini qarshi hujumdan izladi. Navoiyliklar g'alabaga juda yaqin kelgandi. 90-chi daqiqada Mamat Xo'jayev jarima maydonida to'p o'rniga G'aybullayevni tepib yubordi. Hakam VAR'ni ko'rgach, ajdarlar foydasiga penalti belgiladi. Yaqindagina O'zbekiston U20 termasi bilan Osiyo chempioniga aylangan Zafar Murod Abdurahmatov 11 metrlik nuqtadan adashmadi. Maydonda bir qancha yetakchi futbolchilar bo'lishiga qaramay, Berdiyev penaltini yosh Abdurahmatovga ishondi. Yorqin Nazarovning iste'fosini hal qilib bergan o'yin. Navbahor yana o'z maydonida osonlikcha va yirik hisobda g'alaba qozondi.
Bu safar raqib kamtargina Sug'diyona edi. Babayan mazkur bellashuv uchun tarkibda biroz o'zgartirish kiritdi. Abrorbek Ismoilov va Ibrohim Yo'ldoshev asosiy tarkibda maydonga tashlandi. Namanganliklar tezkor gol urishga muvaffaq bo'ldi. 12-daqiqada jarima maydoni markazida o'ynash kerak bo'lgan Temurxo'ja Abduxoliqov qanotdan havolatib uzatma amalga oshirdi. Himoyachi Milosh Milovich esa boshi bilan darvozani ishg'ol qildi. Shuningdek, O'runov ushbu o'yinda o'zining yoshligini eslab yubordi. Oston 24-daqiqada o'zi boshlagan hujumni chiroyli yakunlab qo'ydi. Iste'dodli futbolchi raqib himoyachilarini osonlikcha aldab o'tib, darvozabonni ham ojiz qoldirdi. Davron Hoshimovning diskvalifikatsiyasi sababli noiloj maydonga tushirilgan Shahboz Jo'rabekov sobiq jamoasi darvozasini ishg'ol etdi. 51-daqiqada Iskandarovning uzatmasidan keyin bo'sh hududga ega bo'lgan qanot himoyachisi darvozaning pastki burchagini aniq nishonga oldi. Hisob yirik ko'rinish olgach, Samvel Babayan bemalol tarkibda o'zgarishlarni amalga oshirdi. Qisqa qilib aytganda, Sug'diyona ushbu bahsda raqibga hech qanday kurash taklif qila olmadi. E'tiboringizni bir vaziyatga qaratmoqchiman. 70-daqiqada Daniel Nasriddinov Jasur Yaxshiboyevga nisbatan qo'pollik ishlatdi. Hakam buni ko'rdi va lochilar foydasiga jarima zarbasi belgiladi. Ammo nimagadir namanganlik ishqibozlar bosh hakam Temur To'xtasinovga qarata suv to'la baklashkalarni uloqtirdi. Jamoasi yirik hisobda g'alaba qozonayotgan bir vaqtda muxlislarning bu harakati ko'plab tanqidu bahs-munozaralarga sabab bo'ldi. To'g'ri-da, jamoaning yirik hisobda g'alaba qozonyapti. Chiroyli o'ynayapti. Muhimi hakam qo'pol xatoga yo'l qo'ymadi. Baklashga uloqtirishning nima keragi bor? Lekin Temur To'xtasinovga malades, hurmatsizlikka chiroyli munosabat bildirdi. Menimcha o'sha ishni amalga oshirgan muxlislar ham keyinchalik bu ichidan uyalgan bo'lsa kerak. O'tgan turda paxtakorda otilgan toshlar, bu galgi baklashkalar, balkim Navbahor klubiga jiddiyroq chora ko'rish vaqti kelmadimikin? Bunyodkor stadionni liq to'la holda ko'rishga ko'z o'rganib qolgan ekan. Bu safar naq 999 nafar muxlis qarshisida kechgan Bunyodkor Turon uchrashuvida jamoalar bir ochkodan bo'lishib oldi. Dastlabki daqiqalardan mezbonlar maydonda kim ustun ekanini ko'rsatib qo'yishga harakat qildi. Ayniqsa Doniyor Abdumannopov yorqin harakatlari bilan boshqalardan ajralib turdi. Shunga qaramay, ilk aniq zarba mehmonlar tomonidan amalga oshirildi. Dushan Stoyakovichning birga-bir vaziyatda bergan zarbasidan so'ng Sultonov to'pga ko'ksini qalqon qildi. Bu vaziyatdan so'ng tulporlarning o'ziga bo'lgan ishonchi ortdi va endi ular Bunyodkor posbonini uzoq masofadan berilgan zarbalari bilan sinab ko'rdi. Ammo Suhrob mazkur o'yinda deyarli xatoga yo'l qo'ymadi va muxlislar olqishiga sazovor bo'ldi. Bahsning 36-daqiqasida yana o'sha Stoyakovich katta sahnaga chiqdi. Bu safar u kimsan Sultorovning bo'yidan oshirib to'pni darvozaga kiritmoqchi bo'ldi va navbatdagi xatoga yo'l qo'ydi. Darvozabon bu gal ham yaxshi harakat qildi. Ikkinchi taymda Shohruh Abdurahmonov raqib himoyachilaridan bir nechtasini aldab o'tib, darvoza tomon zarba berdi. To'p yumalab Turon posbonidan ham o'tib ketdi. Biroq bu vaziyatning gol bilan yakunlanishiga yaponliklar a'zosi Xurshid Muxtorov ko'nmadi. U to'pni chiziq ustida qaytarib qoldi. Umuman olganda uchrashuvda poytaxtliklar bir qator qulay imkoniyatlardan unumli foydalana olmadi. Vodiy klubida ham golga tortadigan vaziyatlar kuzatildi. Ammo goh darvozabon mahoratini ko'rsatgan bo'lsa, goh himoyachilar ishonchli o'yin namoyish etdi. Shu bilan Bunyodkor 4-chi turga kelib ilk marotaba ochko yo'qotdi. Safardagi o'yinlarda 100%lik natija qayd etib kelayotgan Murod Otajonovning seriyasi o'z maydonidagi ilk bellashuvda yakuniga yetdi. Turon esa safardan muhim bo'lgan bir ochko bilan qaytdi. Shunga qaramay, Yaypan klubi ishlarini zo'r deb bo'lmaydi. Ashurmatov shogirdlari atigi 2 ochko to'plagan holda jadvalda faqat Sug'diyonadan oldinda bormoqda. Sherlar asta-sekin kurashga qaytmoqda. Bekobodda mehmon bo'lgan Paxtakor ortiqcha qiyinchiliksiz Metallurgni mag'lubiyatga uchratdi. Uchrashuv Dragon Cherinning benefisiga aylandi. Futbolchi yana to'puronlar poygasida peshqadamga aylanib oldi. Jamoalar yanada yorqinroq o'yin ko'rsatishi mumkin edi, lekin maydon sifati bunga yo'l qo'ymadi. 27-daqiqada hakamga e'tirozi sababli Sherlar bosh murabbiyi Maksim Shatskix Norsafarov tomonidan ogohlantirildi. 38-daqiqada Metallurg posboni to'pga chiqishda Aziz Turg'unboyevga nisbatan qoida buzdi. Varga murojaat qilgan referi bekobodliklar darvozasi tomon penalti belgiladi. Dragon nuqtadan zarba yo'llashda adashmadi. 1-0. Boshqacha variant ham bormidi? 65-daqiqada Metallurg futbolchilari hisobni tenglashtirishi mumkin edi, ammo Shahzod G'ofurbekov qulay vaziyatni ko'kka sovurdi. Futbolchi ushbu vaziyatda nima qilishni bilmay qoldi. Agar vaziyat gol bilan tugaganida, balki o'yin boshqacha tus olgan bo'larmidi. Oradan 3 daqiqa o'tib, Sobir Xo'jayevning uzatmasidan keyin bunday imkoniyatlarni ko'kka sovurmaydigan Dragon dublni rasmiylashtirdi.
76-daqiqada Sardorning uzatmasidan keyin Bekobod klubi futbolchisi Muhammad Ali Aliqulov topni qo'li bilan o'ynagani uchun hakam Sherlar foydasiga ikkinchi penaltini belgiladi. Cheran bu safar ham darvozabonni ojiz qoldirdi. O'tgan turda o'z darvozasiga ikkita penalti qabul qilib olgan Paxtakor uchun qaysidir ma'noda javob ham bo'ldi. Lekin bu borada ortiqcha chuqurlashmaymiz. 83-daqiqada Paxtakor himoyasiga yordamga kelgan Abbos Fayzullayev kalla qo'ydi. O'z yosh toifasida Osiyoning eng yaxshi futbolchisi Husniddin G'ofurovga nisbatan qo'pollik ishlatdi. Bu vaziyat uchun ham Norsafarov penalti belgiladi. Nuqta yaqiniga kelgan G'ofurov kuchli zarba bilan hisobni qisqartirdi. Timur Kapadze shogirdlari o'ziga o'xshamayapti. Tezkor gol yosh olimpiyachilarning rejalarini umuman o'zgartirib yubordi. 3-daqiqadayoq Ildar Mamatgazin anjancha uslubda gol urishga muvaffaq bo'ldi. Autdan uzatilgan to'pni Bubaniya boshi bilan Mamatgazinga yetkazdi. Ildar esa uni darvozaga joylab qo'ydi. Yosh futbolchilar qancha hujum uyushtirishmasin, vaziyat golgacha yetib bormadi. 52-daqiqada Otabek Jo'raqo'ziyev darvozabon ustidan to'pni oshirib, hisobni tenglashtirgandi, ammo yon hakam bayrog'ini ko'tardi. Offside. Ha, chindan ham Otabek voqealar rivojidan ancha ilgarilab ketgandi. Bellashuvga qo'shib berilgan daqiqalarda Andijon legioneri Nodari Kaftarazi raqib hujumini ochiqchasiga to'xtatib qolgani uchun maydondan chetlatildi. Bu Superliganing 4-chi turiga kelib qizil kartochka olgan Andijonning 2-chi legioneri. Men hech narsaga shama qilmayapman. Yaqin daqiqalar davomida Superligamizning 4-chi turdagi e'tiborga molik voqealar bilan tanishtirib o'tdik. Oldinda bizni O'zbekiston Kubogi guruh bahslari kutib turibdi. Shundan so'ng yana biz qaytamiz. Sportsuzni kuzatishda davom eting.